Mehr Muruvvat Xayriya Jamoat Fondi Mehr Muruvvat uyini qurishda davom etadi. Mehr Muruvvat uyimizning tomlari mana hozir bitkazildi. Ichki shuvoqlari amalga oshirildi. Ikkinchi qavatimiz ichki shuvoqi qoldi. Ikkinchi qavatimiz ichki shuvoqlarini amalga oshirishni va birinchi etajdan 5-chi etajgacha bo'lgan barcha 20 ta xonadonni uylarini, ya'ni pol qismi stiyajga qo'yishni boshlaymiz. Demak, barchani Mehr Muruvvat uyini qurilishida qatnashishga taklif etamiz. Kimdir kuchi bilan, kimdir mablag'i bilan, kimdir duosi bilan albatta barchalaringizni taklif etamiz. Mehr Muruvvat uyini biz 2021 yildan buyon aynan sizlar bilan qurib kelib, mana shunday hozirgi kunda 2 milliarddan oshiq mahsulot ko'rinishidagi, mablag' ko'rinishidagi xayriyalar mana shu Mehr Muruvvat uyiga sarflangan va yana sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz, duolaringiz bilan mehnatlaringiz bilan, mablag'laringiz bilan mana shu uyni tezroq bitkazib, 20 ta boquvchisini yo'qotgan oilaga berishni niyatidamiz. Bizni qo'llab-quvvatlashlaringiz va Mehr Muruvvat uyini tezroq bitkazishga yordam berishlaringiz va mehrga, muruvvatga muhtoj boquvchisini yo'qotgan oilalar, sag'ir bolalarni qo'llab-quvvatlashlaringiz iltimos qilib qolamiz. Rahmat barchaga. Jannatdagi qasringizni biz bilan quring.